O'g'ling yo'q. Boshqa telefon qilma. Voy Daryo, nega buni olib yuribsiz koridorda? Hamma yo shamol bo'lsa, lekin erim kelib qolsa so'yib tashlaydi sizni. Yo'q. Jahli yomon. Rostsan. Ha? Nima kerak shu narsalar, ha? Kerak. Agar kerak emas bo'lganda pochcham bilan allaqachon ajrashib ketgan bo'lardim, tushundingmi? Dara odamga sotilib ketasizmi? Shuncha qilganlar esingizdan chiqib qoldimi? Siz to'g'risini ayting, oyi. Ali akani sevib qolgansiz? Kamron, u meni akam bo'ladi. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Voy. Tushunmadim. Daryo tug'dimi? Opa, Daryo bolasini oldirmaganmidi? Jinniromisan? Bolani allaqachon oldirgan. Hozir men rasm yuboraman, ko'ring. Allo. Men qara Jafar. Opa, Bu rasmni qayerdan olding? pocham telefonlaridan oldim. Nima? Jinnimisan? Nima, Daryo bolasini oldirmaganmidi? Ha, o'zim olib borganman doktorga, tepasida turganman-ku. Bolasi yo'q, uni balki tog'asini bolasidir. Tog'asini bolasini pochamni telefonida nima ishi bor, opa? Bu nima degani endi? Menimcha Daryo bolani oldirmagan, buni tagiga yetish kerak, opa. Pochcham pasportini qaradingmi? Pasportlari yo'q. Aeroportdan to'g'ri ofisga keldilar. Lekin ofisda chemodanlari yo'q. Hozirchi men uyga boraman-da. Chemodanlarni balkim berib yuborgandirlar. Ey Jafar, hal qil buni. Bilmayman, qarang, hozir ko'raman. Voy, asabim o'ynab ketyapti. Sizchi, u bu narsa qilib, biling shu narsani Daryo tug'dimi? Ha, xo'p, bo'pti. Tezroq qara. Bo'pti. Voy, hali ketmadingizmi? Kiyim almashtirdim. Atir sepyapsizmi? Ha, nima qilibdi? Kimga buncha harakat? Erkak kishi ozoda, shirin bo'lib yurish kerak. Maylimi? Ha, uyda shirin ozoda bo'lib yuring. Ko'chada nima qilasiz? Bunaqa shirin ozoda Uyda bo'lib. ham nonushta qilib qo'ying. Yuramiz maza qilib uyda ham. Ishchilarim nonushta tayyorlayapti. O'shalarning qo'lidan choy ichib ovqatlanaman. Yoqimli bo'pti-le ularning oldida ham. Maylimi? Qarang-a. Men ham hozir yoqimli bo'lib ko'chaga aylanib kelaman. O, Shoptali. Yoqimli bo'lasanmi? Bo'lmaysanmi? Labi shoptalligingcha qolasan. Kim qaraydi senga? Hali shunaqami? Alo? Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tog'a, yaxshimisiz? Aha, rahmat. Men Go'zalman. Keliningizman, Alini xotini. Ha, Go'zal. Qalaysiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Ha, nima gaplar? Kim Go'zal? To'xtab tur jiyanim. Tog'a, keling, Oh. raqamlari yo'q ekan menda. Yoningizda emasmidi, mabodo? Ha, mana. Narsa yuvaraman deyotgandi. Bo'ldi. Hozir mana yonimda, hozir beraman. Ma. Alini xotini Go'zal. Alo, Go'zalxon? Assalomu alaykum, keling. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Bezovta qilma
borolmadimmi? Ha, yo'q. Kenayi, chaqalog'ingiz necha oylik bo'ldi? Voy, 4 oylik bo'ldi. Ha, yo'qlab borolmadim-u, shunga hadyalar qilib kiyimlar yuborib deyotgandim. Boshqa hech kimda chaqaloq yo'qmi? Voy, bor. Daryo tug'di-yu, eshitmadingizmi? Ha, yo'q-e. Qachon tug'di? Yaqinda tug'dilar. Ko'p bo'lmadi. Chillasi chiqqani yo'q hali. Yo'q-e, shunaqami? Voy, Go'zalxon, bir narsaga qoyil qoldim, boru. Ha, nimaga? Daryo o'zi qorichagina qiz. Eri qop-qora. Pok bola tuqqan. Ha? Yo'q-e. Mayli, nomimdan tabriklab qo'ying. Mayli, Go'zalxon, kelinglar, xo'p? Xo'p. Rahmat, assalom, sovg'a yuboraman deganingiz uchun. Sog' bo'ling. Bo'pti, xo'p. Mang. Tuya to'ydi, fil to'ydi, sen to'ymading, shoptala. Ko'rsatib qo'yaman hali unga. Meni bolamni tug'ishi, meni erimni olib qo'yishi hali ko'rsatib qo'yaman. Allo, Qayerdasan? uyga ketyapman, opa. Menga qara. Hov. Xullas, kechga menga ham, o'zingga ham Toshkentga bilet ol. Nega? Ish bor. Pochchamga nima deymiz? Hozir pochchangga telefon qilasan. Aha. Opam mazasi qochibdi deysan. Antaliyaga borishim kerak deysan. Ko'ziga yana bir nimalar ko'rinyapti, gallyutsinatsiya bo'lyapti, nimadirlar bo'lyapti deb aytasan. Tushundingmi? Opamni toma ketyapti, nima qilamiz, jinnixonaga yotqizamizmi deysan, ish qilib nima desa endi. Undan keyin uyga borib, men yotoqxonamga kirgan. Karavot orqasida tillarimni saqlaydigan seyfim bor. O'shani ochasan. Kodi meni tug'ilgan yilim. Ichida shartnoma bor. Shuni olasan. Deb qo'yganman. Borganingda kiyimlarimni taxlab jomadonga joylab qo'ygan bo'ladi. O'shani ham olib kelasan. Tushundingmi? Qizlarga aytib qo'yganman. Xo'p, opa. Bo'pti. Kim bor? Kimdir bormi? Hozir. Voy. Sen? Men. Qachon kelding? Kecha. Ko'rishmaysizmi, oyi? Voy, nima deganing? Nega ko'rishmayman? Meni unutib yubording deb o'ylagandim. Meni kechiring, oyi. Sizni xafa qilganim uchun Xudo meni jazoladi. Katta qiz bo'lganingni qaragin. Bir ham chiroyli qiz bo'psan. Oyi, 2 yil ko'rishmadik-ku. Mayli. Meni qayerdan topding? Amakim tashlab ketdilar. Kecha kelib domga bordim. Domni sotib olibsiz. Men sotib olmadim. Ading sotib oldi. Aytdilar buvim. Keyin buvimnikiga bordim. Endi siz yoningizga keldim. Jonim o'zim, yagonam. Oyi, shu yerda yashayapsizmi? Ko'chada qolganingdan keyin majbur bo'larkansan de. Yomon emas, yaxshi.
buvi meni zo'rlab erga berdilar. To'g'ri qilibsiz, oyi. Siz ham baxtli bo'lishga haqlisiz. Turishimizni qara. Yur, kir uyga. Ketdik. Eshitaman. Allo, pochcha, assalomu Va alaykum. alaykum assalom. Qayerdasiz? Ofisda, ishxonada. Uxlab qolman. Yo'lda charchadim shekilli. Opam qo'ng'iroq qiluvdilar boya. Mazasi qochib, ko'ziga har xil narsalar ko'rinib, to'polon qilibdi. Olib ketgin deyapti. Abba, shu yetmay turuvdi. O'shanga men Antaliyaga ketyapman, opamni olib kelaman. O'zi shu opangga davolangan desam ko'nmadi. Obke kasalxonaga yotqizamiz. Pochcha, agar bu yoqqa yotqizsak, bahona qilib chiqib ketadi-da bu. O'zbekistonga olib borib o'sha yoqqa yotqizish kerak. Shu yerda yotaman dedi-ku o'zi. Men akam bilan gaplashay. Toshkentda baribir rejim qattiqroq. Ana jinnixonalarda mahkam qarashadi. O'sha yoqqa bormasa bo'lmaydi buni. Opang jinni emas. Opang soppa-sop. O'zini jinnilikka solib yuribdi. Bilmayman hozir. Boricha bir gap bo'lar. Agar akam bilan gaplashib, xo'p desalar, O'zbekistonga borib tashab kelaman. Mayli, o'zing bilasan. Bo'pti, pochcha. Allo. Alo, aka. O Jafar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xullas aka, opam bilan hozir aeroportdamiz. Tinchlikmi? Toshkentga qaytyapmiz. Nimaga? Gap shundaki, opamni bolasini Daryo oldirib tashlamagan ekan. Qanaqasiga oldirmaydi? Bilmayman. Opam shunaqa deb qoldilar. Pochcham bu to'g'risida bilarkanlar. Daryo bola tug'ibdi. Buni opam tagiga yetib, endi borib bolamni olaman deyaptilar. Shunga ketyapmiz. Obbo. Pochchang bildimi? Pochchamga aytmadik biz ketayotganimizni. Xullas opamni davolatgani ketyapmiz. Akam jinnixonani gaplashdi deb aytdik. Mabodo pochcham qo'ng'iroq qilib qolsalar, jinnixonani gaplashdim deb ayting. Mabodo pochchang telefon qilib qolsa, umuman men ko'tarmayman. Nima deganingiz bu? Endi senlarning yolg'onlaringga aralashib, nima ish qoluvmidi endi? Aka, opamni bolasi u, bilasizmi? 15 yil kutgan. Nima haqqi bor pochcham bilib turib buni bekitishga? Opang o'zi ahmoq bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi-da. Nega bolani oldiradi? Aka, shuni borganda gaplashaylik, iltimos. Jafar, o'ylab ish qilyapsanmi sen? Katta bolasan-ku axir. Opangga bola kerak emas ekan, oldirib tashabdi. Endi nima qilasizlar buni qilib? Endi Daryo ham beradimi senlarga bolani? Nimaga bermas ekan? Bermasa qamaladi. Bizning qo'limizda hujjat bor aka. Xo'p, Daryoni qayerdan topasanlar? Aka, hujjat bilan Rovdiga borsak, 6 sekundda topib berishadi. Shu oxiri boshingga balo qilasan-da, Jafar. Hamma narsaga aralashib. Bo'pti aka, eslichu pochcham qo'ng'iroq qilib qolsalar, shunaqa devorarsiz. Jinnixonaga ketdi, davolangani yotqizdim deysiz. Voy. Bo'pti. Uf. Hozir endi shu kamida boshimga. Go'zal, go'zal. Daryon telefonini qayerdan topsam ekan endi? Uni ogohlantirib qo'yish kerak-ku. Bularni kelayotganini. Daryoni menga kim topib beradi? Shifoxonadamidi? Ha, shifoxona deydi. Shifoxonada topib berishuvdi. Shuhrat akani topishim kerak, demak.
Oyi, meni kechiring. Yosh bo'lganman, ahmoq bo'lganman. O'shanda dadam ham qo'y, qayt demadilar. Pulga qiziqtirdilar. U yoqdagi uylar, mashinalar. Bilmadim, qanaqa qilib ko'nganimni o'zim ham bilmayman. Nima xarxasha qilsam ham hammasini ko'tarishdi, ko'nglimga qarashdi. O'shanga qaytgim ham kelmadi. Sizni dilingizni og'ritdim o'shanda. Qattiq gapirdim. Lekin sizni duolaringiz asradi meni, oyi. Adam deport bo'lib ketganlaridan keyin xotinlari meni sotmoqchi bo'ldi. Qochib keldim. Yaxshiyam yegan pulim bor edi. Benzin kolonkada ishladim, pizza sotdim. U xotin meni doriga o'tkazib qo'ygan ekan. Nima? Qanaqa doriga? Bilmayman, vitamin deb berardi. Men ham ahmoqga o'xshab ichurar ekanman. Oxiri keyin mazam qochdi. Politsiyaga bordim. Xo'p, keyin Hujjatimni ham vaqt o'tib ketgan edi. Deport qilib O'zbekistonga qaytarib yuborishdi. Hozir yaxshimisan? Qanaqa doriga o'tirding? Menga tushuntirib gapir, qo'rqitmasdan. Oyi, agar iloji bo'lsa davolanaman. Xo'p, mayli qizim, davolanasan. Nima bo'ldi axir? Bilmayman qanaqa dori edi. U dorini ichmasam mazam qochadi, qaltirashni boshlayman. Uni o'rniga boshqa dori ichib yuribman, lekin bugun mazam qochmasa bo'ldi deb turibman. Unda hozirroq doktorga borishimiz kerak bo'lmasa. Oyi, hozir yaxshiman. Vahima qilmang. Agar mazam qochsa, skori chaqiramiz. Meni qo'rqitma, nima bo'ladi? Yomon mazang qochadimi? Hozircha dorim bor. Ishqilib narkotik emasmi u bolam? Bilmayman, oyi, nima dori. Agar bunaqa narkotik bo'lganda chegaradan o'tkazishmasdi-yu. U qanaqa dori? Bilib bilmasdan ichurasanmi, qizim? Sen insonsan-ku, tirik jonsan-ku. Yo'q, u yoqda Amerikada doktorlar berdi menga. Undan oldin menimcha narkotik bergan bo'lsa kerak odamning xotini. Alloh jazosini bersin. Adamni ham qamalganlarini eshitdim. Yana 1 yildan keyin chiqarkanlar. Borib ko'rmadingizmi? Yo'q, nimaga boraman? Meni 2 marta farzandimdan judo qilgan insonni, uyimni olib qo'ygan insonni men hech qachon borib ko'rmayman. Oyi! Oyi! Assalomu alaykum, Kinayo. Voy, va alaykum assalom. Oyi! Qalaysiz? Kinayim keldilar. Voy. Voy. Mamamcha zo'r. Ukamniki? Voy, rosa chiroyli ekan, ha? Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Daryoxon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Voy, sovg'a olib keldim. Ha,
Ovora bo'psiz. Ovorasi bormi? Rahmat. Mamamcha chiroyli. Bitta yotqizsam maylimi? Ha, mayli. Jonim, qani? Ana. Qattan oldinglar, muncha zo'r. Ah, Ali aka olib berganlar buni. Alijon olib berganmi? Ha. Rosa chiroyli narsa ekanda, qulay ekan. Shuni bizga sovg'a qiling. Alijon boshqa olib yurar. Mayli. Oyi, o'zimizga kerak-ku. Mayli, boshqa olamiz. Kichkintoy yotsin. Jonim. Mundoq qilib bozorga borsam bo'lar ekan. Voy! Rosa qulay ekanda bolaga. Katta bo'lib qopti, ko'z tegmasin. Ha, katta bo'lyapti. Nimaga kinayi? Bu oq sizga o'xshamaydi-yu. Siz qop-qorasiz-ku. Bolam, unaqadimi? Kamronjonim, mana ichim oppoqda bolam, o'shaning uchun oppoq tiqqanman. Sizlarni chaqalog'inglar qani? Ha, beshikda. Ha, beshikka bog'ladingizmi? Ha. Yaxshi qilibsiz. Tog'amlar yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Yaxshilar. Kene, ichkariga kiring. Ha, mayli. Uni beshikka belamasam bo'lmaydi. Ha, endi bizniki bo'ldi-da, Ha. maylimi? Mayli. Voy, biram yaxshisizda. Oyi, Ha? hayotingiz yaxshimi? Yaxshi, ko'z tegmasin. Izzat aka zo'r odamlar. Men buguncha qolsam bo'ladimi uyingizda? Bumikiga borgim kelmayapti. Bilmasam. Izzat akadan so'rab ko'rish kerak. Nimaga? Siz o'zingizning hayotingizga o'zingiz xo'jayin emasmisiz? Yo'q. Endi boshimda yerim bor. Hamma narsani ular hal qiladilar. Menimcha, yo'da masala kerak. Buving quvvatdilar. Alo. Asal, yaxshimisiz? Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Kelib, bag'ringiz to'lib qoldi. Ha, gapirmang. U bilan gaplashdingizmi? Ha. Qo'llarini ko'rdingizmi? Ko'karib yotibdi. Ha. Bu qizni menimcha davolatish kerak. Ha. Mayli oyijon, gaplashamiz xalliroq yana. Ha, bo'pti. Hop. Nima deyaptilar? Meni yana darrov yomonladilarmi? Yo'q, nima seni yomonlaylar? Hech yomonlaganlari yo'q. Qizingiz kelib bag'ringiz to'lib qoldimi? Bordim oldingizga deyaptilar. Keyin sendan xavotir olyaptilar. Qolarkanmi, kelarkanmi? Biz ham sog'inganmiz deyaptilar. Ne yomonlaylar? O'shanga men keyin gaplashamiz dedim. Hali anig'ini bilmayman-ku seni qolish ketishingni. Xo'p, qorning ochdira? Oyi, bilasizmi nima yegim kelyapti? Nima? Kartoshka fri pishirib berardingiz-ku, damashniy qilib, boshqacha bo'lardi. Hali ham kartoshka frini yaxshi ko'rasanmi? Qilib beraymi? Qilib bering. Yur, yonimda o'tirgin. Men ovqat tayyorlayman. Xo'p. Kim? Ha, oching. Voy, oyijon, assalomu alaykum. Va alaykum Yaxshi assalom. keldingizmi? Ha, tinchlikmi? Nimalar bo'lyapti? Tinchlik. Nima to'polon qilib yuribsizlar yana? Hech narsa. Voy, tavba, hech tinch o'tirmas ekansizlar-da, ha? Kiring. Tiq etsa muammo chiqarasizlar-ya. Voy, bu kimni bolasi? Qo'shnini bolasi bozorga ketuvda tashab ketdi. Ha, voy, asal bola. O'zingizniki qani? Voy, ko'rmadingizmi? Pastda o'ynab yurishdi-yu. Ko'ringani yo'q bular. Yana orqa mahallaga ketishgandir-da. Yaxshi keldingizmi, oyijon? Keldim. Siz bo'lmasangiz, uyimiz vayron. Men bor ekanman, hech qanaqa uyingiz vayron bo'lmaydi, xo'pmi? Hali kelsin.
O'g'lingiz Voy, ajrashmoqchi. men uni nima? O'g'limni sizga ajrashishga uylantiribmanmi? Yo meni deydi, yo o'shani deydi, hopmi? Hali kesin. Yo, oyijon. O'zgarib qolganlar. O'g'lingiz tanimaysiz. Suv qo'yganmi bilmayman. Voy. Hop, endi nima qilay? Siqilib, yig'lab o'tiribsizmi? Ha? Oyijon, qanaqa qilib siqilmaysiz? 3 ta bola bor. Ajrashish nima degani? Hech qaqqa ajrashmaydi. Men bor ekanman, oxirigacha yashaysizlar, hopmi? Siz mashit turganingiz ham yaxshi edi. Sizdan qo'rqadilar, vohlidan kelardilar uyga. O'shaning uchun qishloqda turish kerak edi, hopmi? Chidamadingiz. Bekorga yetishmagan qaynanali kelin, qarqara kelin, qaynanasi kelin, masxara kelin. Men bu bolaga ko'rsatib qo'yaman hali. Xotin qo'yishni. Bir iksim topib odam bo'lib qopdimi, ha? Xatogingiz kelib qopdimi yana? Hoy. Oyimga ham borib, qizingiz boshingizda qolsin, ishingiz ham deb chiqib ketibdilar. Eshitdim. Qudam bechorani xafa qilibdi. Telefon qildilar. Shunaqa jahlim chiqdi. Hayvon. Oyijon, Mana shu o'g'il o'rniga qiz tuqsam bo'lmasmidi? Qizlar bahab boshqacha bo'ladi. O'shaning uchun aqlingiz bo'lsa, qiz tug'ing yana, hopmi? voy, kerak emas, boshqa tug'mayman oyijon. Bu o'g'lingiz 3 ta bolani 5 ta qilib, keyin yana boshqasiga uylanaman deydimi? Kerak emas. Bu bolalarni boqishni o'ylang oyijon. Voy, men bor ekanman, och qolmaysizlar, hopmi? Bolalar ham och qolmaydi. Yaxshiyamsiz borsiz oyijon. Voy, men qari, yig'lamoqchimisiz siz? Men qari. Yo'q. Boring-da, hammomga kirib, bitta cho'milib, chiroyli bo'yanib, o'zingizga qarab oling. Mana bu yurishingizni qarang. Erkak kishi uydan topmagan narsani ko'chadan qidiradi. Hopmi? Ahvolingizni Yig'lamayman oyijon, nimaga yig'layman? Siqilib ketdim. Bolalar ham adam qattala deb so'rab yotibdi. Assalomu alaykum. Voy jonim, meni lom-lom qizim, meni lom-lom. Qayerda yuribsizlar shunday issiqda? Ko'chada edik buva. Uy, semirib qopdimi bu? Kel. Qani Keldingmi? ukalaring? Pasta ular. Chiqis kelmayapti. Orqa mahallaga o'tib ketdilaringmi yana buving ko'rmabdilar. Ha? O'sha to'nashyapti. Buva, oyim bilan adam ajrashmoqchi. Endi sen qoluvding shu gapni muhokama qilmagan. Kattalar ishiga aralashmagan, xo'pmi? Men bor ekanman, hech kim ajrashmaydi, xo'pmi? Xo'p. Adam ajrashsalar ham ko'zlari ko'r bo'ladi. Shahina. Shunda oyijonimni yo'qotib qo'yadilar. Voy, ona xotini, ha? Chig'ich oyijon. Ko'p-ya o'zingiz. O, lom-lomim o'zimmi? Olman tega olma tushadi, ha? Jonim. O'zingizga o'xshaydi, ona xotinligi. Sizga o'xshaydi oyijon. Sizga Voy, o'xshaydi. qaynona kelin tuprog'i bitta joydan olingan. Ikkalamizga ham o'xshaydi. Shunaqa. Voy, yaxshi ham keldingiz, nastroyeniyalarimni ko'tardingiz. Boring-da, yuvinib chiqib bir aptangoringizga qarab oling, xo'pmi? O'zim ham tanimay Hozir qoldim. oyijon. Choy qo'yaymi, kofe ichasizmi, nima ichasiz? Kofe ichaman, kofe damlab bera qol. Xo'p. Katta qiz bo'lib qopdi-ya, bu ham. Shoptala? O, Shoptala. Anne, nimaga? Qo'rqib ketdingizmi? Yo'q, qo'rqmadim. Nima olib keldingiz? Voy, ro'zg'or ekan-ku. Voy, rahmat-ey. Nima ovqat qilding? Shovla. Shovla. Faqat go'sht yo'q. Ya mayli, ichini kovla. O'zing yeb o'tiribsan? Shaptoli yeyishga ham qo'ymang dadasi. O'zi shaptoli deysiz meni.
To'g'rimi? Uzum yesam uzumsan deysiz. Shaftoli yesam shaftoli deysiz. Tarvuz yesam Xudoga tarvuzsan. shukr. Boshqa narsa yemaysan bo'lmasa. Nima yaxshi gaplar? Ha, tinch. Bordingmi Daryoni ko'rishga? Bordim. Ko'rdim. Yaxshi, o'tirishibdi. Men bitta narsani tushunmayman-da, dadasi. Nimani? Daryoni eri bo'lmasa, ishlamasa, qattan uni xolodilnigi to'la turibdi. Shunda xolodilnigini ochuvdim. To'kilib tushay dedi. Narsa ko'pligidan dadasi. Endi rizq Allohdan. Xudo beryapti, qattan bilayman. Shuning uchun to'la. Hayron qoldim-da. O'tga ko'pchilikning nimasi qo'shilgan misol uchun. Opam ham ro'zg'or qilib beradilar. Bu yoqda biz ham mana ro'zg'or qilib beramiz. Sinisi bor. Bu yoqdan u qaynopasi bor, Asal. Ha. Bu yoqda jiyan bor. Ali ham yordam berib tursa kerak edi. Ali nimaga yordam beradi unga? Ha, qarindoshchiligimiz uchun-da. Senga nima farqi bor? Birovni xaldenigi bilan nima ishing bor? Endi aytaman-da. Uyda keldi ketdi, yashashi zo'r. O'zi to'rxonagina uyimizga qancha pul sarflayapmiz-da. U butun boshli katta uchastkada yashayapti. Qanaqa qilib eplayapti ekan, ha? Men qara, yomon ko'p gapirasan. Tur. Go'shtsiz bo'lsa ham ovqat yeysiz. Tur. Hop. Hozir. Shaftoli shirin ekanmi? Men yeysizmi? Yo. Sendan qolganini Yeng. yesin. Yo. Yemayman. Yeysiz. Yeysiz. Yemayman. Yeysiz Yemayman. dedim. Agar yemasangiz ajrashaman. Bo'ldi, ajrashamiz. Opke ovqating. Yeysiz. Bo'ldi, yeymiz. Ber. Yeysiz. ber. Oling, yeng. Siz ovqatingni. Bo'ldi mana. Bo'l. Voy. Kim bu? Kimsiz? Yaxshimisizlar qizlar? Yaxshi. Siz kimsiz? Kimga o'xshayapman? Biz qatdan bilamiz? Bizani uyda siz nima qilasiz? Kim Sora? Man Sora. Unda Muniba sensan? Manman. Siz kimsiz? Papugaymisilar? Siz kimsiz? Boshqa gapinglar yo'qmi? Aytsam baribir tanimaysizlar. Tushunmadim, sizni kim kirgizdi uyimizga? Oyog'im bilan yurib kirdim. Qarangga, oyog'ingiz bilan yurib chiqib keting, xo'p? Tavba, sizlarchi, kichkina bo'lsanglar ham yomon ona xotin ekansiz. Shunaqamiz. Siz qora xola xotinsiz. Yo'q, men hali xola xotin bo'lmaganman. O'xshatdi-da. Men qiz bolaman. Mana sizlarning ikkalanglarni ona xotin desa bo'ladi. Semiz, pakana. Kimni semiz devas? O'smay qolganinglarga shunga gapiryapman. Qildiruv. O'zingiz bilib oling. Zato men ozg'in, bo'yi baland. Biz ham katta bo'laylik, lekin bo'yimiz baland bo'ladi, xo'p? Zubachiska. Agar boshinglarga urib katta qilishsa, sizlarni bo'yinglar o'smaydi. Qarangga. Shunaqa. Tur yoqol, chiqib ket uyimizdan. Kelgan mehmonni shunaqa haydaysizlarmi? Qanaqa mehmonsan? Bilasanmi men kim bo'laman? Gapirchi. Opanglar bo'laman. Nima? Endi opa paydo bo'ldimi? Bulargacha teng bo'lmaydi. Bularga tengamga bo'lmaydi. To'g'ri aytyapsiz. Mana endi opanglar paydo bo'ldi. Sizniki opa kerak emas bizga, xo'p? Ajrashaman bu bilan, yashamayman. Aybini ayt, nima qildi? Baribir ajrashaman. Yo meni deysiz, yo o'sha keliningiz. Sen hozir meni gapimni qaytaryapsanmi, a? Mamdovut? Oyi! Ha?
Yoqmayapti. Nima, bizning uyimizda yashaydimi? Yashaydi. Oyisi chetda bo'lgandan keyin yashaydi-da, qizim. Nima bo'ldi? Daryoni adresini topdingizmi? Yo'q, topolmadim adresini. Endi boshqacha yashayman oyijon. Ahmoq bo'lgan ekanman. Men qari, ot aylanib qozig'ini topadi baribir. Keyin esinikiga borib nima qilasiz? Adresini so'raysizmi? Yo'q, u dovdir o'zi olib boradi Daryoni uyiga. Bilasan-ku. Alright. Bowling a boy. Okay. Easy. Lefty, bring on. Oh, stay. You both stay. Yeah. Fine leg. Next time, don't switch. Yeah. Hey, right. Bro, we need one more. Hush, that's it. Okay, ready? Okay. Oh, yeah. Nice ball, boy. Good on. Oh, only one, easy. Righty. Wait this. No. Okay. Yeah, good. Yeah, good. Oh, bowling a boy! Lefty. அங்கே ஸ்விட்ச் பண்ணுங்க அப்துல் இல்லை இப்போ பொசிஷன் செட் ஆயிடுச்சு. நீங்கள் அந்த பொசிஷன் எடுங்க. அப்துல் சம்மோர் Yeah, we're doing that. Don't switch, okay? We're doing that, yeah. Don't exhaust yourself. Karthik bro, you wanna be at the slip now? Yeah. Guys, for the other batsman, you become a point. And நீங்க எப்படி மாறிடுங்க அவ்வளவு. The new bowler is coming right arm around to you. Sandeep. Ready.
நீயா ஓ குட் ஒன் நைஸ் righty I'll be at the slip. Come some more to me. You won't carry that much. Yeah. This is fine. Yeah. You have to move the point. He has to come there and he has to move so that we don't have to go off. But the slip. Nora, easy. நல்லா இருக்கு வைஷா, come on. Bonus. பரவாயில்ல வைஷா, கொஞ்சம் டைம் இருந்துச்சு பேட்ஸ்மேனுக்கு. Bro, some more that side. Yeah, you come here. Inside. Keeper. Hold on. Lefty. Keepers. Sandeep. Come here. Let's go back. Over. Boys, right hand batsman. Be ready. Keep looking at it. Just bat it. Bro, you have to be here. Someone has to move there. Guys, you have to be quicker. Mid-wicket. Quicker, okay? Mark your field both for left and right batsman. Edge. No. Edge. Yeah. Edge. Yeah, good. It's okay. Only one. Almost. It's okay. கார்த்தினா கொஞ்சம் இப்படி பாயிண்ட் மாதிரி வந்துருக்கான். சாரி, கிளிப் மாதிரி வந்துருங்க.
No run, no run. Good one, boy. Come on, wicket time. Good. Easy boy, Nalar, come on. Oh, bowling boy. It's okay, only one. Nice one, Prasan. No Punjab D. He Punjab. Come on, wicket time, boys, wicket time. Out there! Good bowling, guys. 50. How hard was my catch? Oh, It was to the right. it's well into your hands. I should have taken it. It's okay. First catch, you won't be, that much Yeah. proactive. It has hit my thumb now. It's hurting you? That is, yeah. Yeah. Bro, that side. Karthi Abdi. Karthik, ask me ready. Come on, boys, come on. Getting the catches, boys. Come on. Only one well. Bowling now, boy. Come on, cut the singles, boys. Come on. Ready, yes? Yeah. Off. Boys on the off, ready, boys on the off. Yeah, boss on the mat. Villa. Villa. What's on the mat? What's on the mat? Where? Somewhere here. You jump on the straps. That's off the plane. You jump on the strap. No, somewhere here, but it was on the mat. edge of It didn't touch the. It did not touch the mat. It did not touch the mat. It did not touch the ground. It's okay. Your call. Go on.
Nice, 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 the boy. Nice one, Vishak. Come on, Alarke. No run. Easy. Oh, bowling a boy. Nice take, bro. Good thinking, boy. Yeah, we have to wait for that. He's only muching on the ball. Because nice. he's waiting this way. Yeah. They put the ballers like nice, when the batsman is like this, he's gonna play off, right? So he was. So if you notice, he's yeah. I think they have to listen, Vishak. So when he's opening, right? When he's opening his leg here, he's ready for this and this as well, right? So you have to think and bowl. Okay, it's going good. Just nice change, bro. Yeah, good change. Good one. Nice change. Pressure, keep building the pressure now. It's too early for that. So far we're doing well. Just then try to cut those. Yeah, batsman and guys, come on. And avoid confusion with the. Yeah, go Chora, have a change, okay? 1, 2, 3, Chora! Let's go. Batsman, righty, lefty? Righty. Okay, lefty. It's coming slow. When the edge is there, the pressure is on. Yeah. Bro, abdi. That's it. Yeah. Get time, boys. We got time. Bowling a boy. No run. Nice one, boy. Back. A bit outer. Stay there. It's okay, boy. Okay, ready. Catch it! Oh. Watch the for ball. Wait for the backup. Let the backup hold the ball.
Okay, it's okay, boy. Almost.